Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Har doimgidek darvozani shohonalarini ko'rsatish uchun Istanbul Vosta kanallarına yetib keldik. Assalomu alaykum, o'qay charchamaysizmi? Assalomus, mazangiz. 24 da ham trendda qolmaydi darvozalar, xudo xolisa. Portlashda davom etaveringda. Inshaalloh. Qanaqa bugungi mavzu, o'ke? Asosan. Bugungi mavzu endi birinchi salomlashib qo'yamiz. Assalomu alaykum, avtoolan obunachilari. Charchama ishlab turibsizlarmi hammani? Mazani yaxshimi? İnşallah bugün mana mana shu darvozalarni sexdan turib bir tushuntirib o'taylikdi. Pasportlaringiz ilinaylikdi-da. Obunachilar darvoza nomi bilan aytib ketish harakat qilamiz. Bu o'sha Samarqand bozor shohxona. Shuni aytsangiz bo'ldi. Abdulbostokani va seni juda yaxshi taniysizlar do'stlar. O'sha Namangandagi o'zimizning eng nomradi ustalardan bittasi, ishonchli. Inshaalloh sizlarni hali nima desa bo'ladi. Pasportni qilib qo'yishmaydi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Dastlabki O'zbekiston qo'shni viloyatlar siz qayergacha desangiz, okey, qo'shni viloyatlarga ham hamisha qo'shni viloyatlarga ham kelishilgan asosda ishlaymiz. Akalar bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Endi narxni olay ham anchagina arzon va qulay do'stlar. Xo'p, qaysi darvoza yoqqan bo'lsa, bemalol okalarga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Dubay deysizlarmi, Xitoy deysizlarmi, hamma-hammasidan. Bir oshdan boshlayveramiz. Mashinadan boshlaymiz, xo'p. Xo'p bo'ladi. Bu darvozadan oldingi safar ham tayyorlaganmiz, okey? Ha, bundan ham tayyorlaganmiz. Oldingi safar hozir buni yonida ham bor, boshqa. Ha, buni yonida ham bor. Buni zakesdan yana olganmiz, yana bulutkalari bor. Bunu metrallara kelib olmasa azizbek, ikkita stokdagi 12 li resis kishi beriladi bo'lgan. Har doimgidan. Xo'p. 8 ga 4 profillar. Ichidagi 6 ga 4 ramkalari. Abdulbostaki hozir bu qayerga o'rnadi? Andijon bulog' boshiga. Andijon bulog' boshiga. Bulog' boshiga. Lekin akajon ko'zda emasmi, darvozangiz boshqacha chiqdi. Men yo kamerada ko'zimni ko'rib, yaxshi ko'rib o'tdim. Darvoza xudo xolisa chotki chiqqan. Xolisa boshqacha. Inshaalloh. Xo'p. Xo'p. Bular razmiriga keladigan bo'lsa, razmir ham muhim bo'ladi odamlarga. İniga 360, mana ichkari 20 santimetrdan buni ishlab qilganmiz. Nerjevekada. Akalar, yana bitta yangilik bo'lgan, mana bu joylarga ham nerjeveka qo'yib berishgan. Tepa qismlarga ham ko'rayotgan bo'lsangiz, boshqacha chiqar ekan lekin, o'ke. 360 bo'lsa, nerjeveka mana 20 santimetr kirgan joylar bilan 4 metr bo'lganda iniga. Mana ular 40 santimetrdan nelichkasi chiqqan. 480 ga balallik 4 metr bo'lgan nelichkasi bilan. Xo'p, 480 ga 4 metr. 4 metr. Mana abdinli shikalari bilan shunaqa bo'lgan. Kirgan joylari ham kvadratga hisoblanadi. Buni 1 kvadrat metr azbe, hop, metrli 1.8 deysiz, ustida cho'tirlisiz. Bu 2 qavatli bo'lgan varianti bu. Xo'p, 2 qavat, mana xudo xolasa. Xo'p, 1 million 400 ming so'mdan bularni 1 kvadrat metri. 1 million 400 ming so'm. 3 qavatligi 1 million 600 ming so'mdan. Xo'p, akalar 3 qavatligini 1 million 600 ming so'm qilib berishadi. Unda orqasi ham tekis bo'ladi. Ha, 3 qavatli tekis bo'ladi. Unaqalari ham borasiz ko'rsatamiz. Undan oldingi videolardan ko'rsatganmiz 3 qavatligi qanaqa bo'ladi deganlarga. Hozir shu turishi nechi pullarga boradi, aka? Obshtosini ham aytib kelgan deyshgan. 26 million atrofida olganmiz mana shu. 26 million atrofida. Bulog' boshiga bir o'rnaydi shu pul ichida. Shu shu narxda. Endi opodadasi bor ko'chada, akalar ko'rayotgan bo'lsangiz. Buni ko'rib, buni zakaz berishgan. Ha, bu dizaynni yoqtirib, buni zakaz qilishgan. Mana ichkariga kirgan joylarini ko'rib turib zakaz berishganda. Hozir qayerga o'rnaydi, aka bu? Bu Ohangaronga bu. Ohangaronga. Akalar, mashalloh deyladimi? Qarangda juda ham chiroyli chiqqan. Mana endi bir ko'rsatib qo'yay. Niyat qilib qo'yina, akalar, shunaqa mana. Qo'shilsak bo'laveradi, aka bemalol. Bemalol. Hop, ali, boshqacha lekin. Ko'rsatmasa. 3 qavatligi deyinda, aka bu? Bu 2 qavatligi bu. Ha, bunisi 2 qavatli. Bunisi ham 2 qavatli. O'sha 1.8 deysiz, ustida cho'tirlisiz. Xo'p, stokeli 12 li shvellar, tagi ham 12 li shvellar. Mana o'rtaga 12 ga 8 qo'yganmiz. Kalitkasi addenli bo'lgan mana. Bu nimaga shu hali dizayn berish uchun qo'yiladimi, aka, yoki baqvatroq bo'lishi uchun? Ha, shvellar mana etini yopish kerak listdan. U yorilib ketishi mumkin. O'shani hisobiga brus qo'yiladi bu yerga. Brus ham qalini, ham bogatiy ko'rsatadi o'rtada turib. Hozir bitta savolni Abdulbostoga qaray, polni isti ramkasi kvadratga kiradimi yoki polni kiradi? Mana hisoblanadi. Mana shu qirg'oqdan kiradi. Shu qirg'oqdan har qirg'oqqacha hisoblanadi. Mana hozir endi bu ichkariga ham kirgan-ku. Xo'p. Bu hozir 25 kirgan, hergiz 20 kirgan. Bular ham kvadratga kiradi. Nimaga desangiz, o'zi mana shu ichiga o'zi 100 dollarlik nerjeva kishilagan. Buni orqasi listdan bor-da buni. Mana u qarang, o'ki aksimizni ko'rsatib beryapti. Mana listni ham ko'rsatib o'tib ketsiz, sraz birovlar nima bo'lsa. Mana nerjevekan orqasi listi bor. O'zini qo'yib qo'yilmagan-da buni. Haligi sinib ketish ergan. Ha, haligi o'ynab qoladi-da. Endi bu o'g'ir darvozaku bu. Mana ularni ushlab turishi bor. O'shani hisobga listni ham egdirib qo'yganmiz.
Opale. Ramkel o şu 8 götür, içiler 6 götür, 2 gekkile bana. 2 gekkile gelme iti var bir pusta en son 4 kotordan bu. 2 kotordan şilap olsa böyle de o zor rakılı. 4 kotordan böyle. Bir ama şu 2 kavadlı 1 milyon 400 mi isem de. Razı mı rekele de olmasa bana içini uzun 4 metre. Nasıl siz? Nele çıkayın taşkarı? 4 metre. Bana 25'ten çıkayı kırgeni kısablasa 4 yerim 40'dan çıkan nele çıkayın. Taqiyasi ham juda katta bo'lganlar. 5 30 ga endi balalligi o'sha nalichkalar bilan 4.25 bo'lgan. 4.25. 4.25 bo'lgan. Yo'q. Bularni ham kvadrati bir xil bo'ldi. Kvadrati 1 million 400 ming so'mdan, shu darvoza 32 million so'mga, Ohangaronga bor 10 nar. Akalar, darvozaning katta kichikligi ahamiyatsiz. Shu 10 metr bo'lmaydimi? Oke, 400 1 million 400 1 million 400 hisoblanadi. 2 qavatligi, 3 qavatligi 1 million 600 ming so'm. 1 million. Biz mana shuni bitta ochilishini ko'rsatib qo'yamiz. Qoman nalishkalar addenni bo'lib qanaqa ochiladi deganlarga. Akil barchaga nasibsin shunaqasi. Abdulbosta aka yosh bo'lganlar ham xotirjam bitta qo'lda ocha olaydi. Bemalol, bemalol. Mana o'zingiz ham ochib ko'ring. Bu yerda hamma joyda mana turishini qarang-a, akilar. Gap yok. Daha şu yerde 10 netişi uzda 0 çıkardım yani dostlar. 3 kavatı bulsa benim yollar tek sürp edilir. 3 kavatı bulsa misal cuman ya göğüşü apşip bir tort temiz 2 kavatlı ileri maçlar kurunuşa çıkıverir. 3. kavat tek sürp bulup çekkiler gibi bir bireş lap uyladık o. Şu kol attı böyle. Onda ama orka dizaynlar hem hakikaten ce boş kaça bulalım. Çöktü ki bana nel işkesi ecrap kanaka kol attı tura değilse maçlar nel işkeleri devor üstü kop getirdi. Ecrap durup. Razmir katta bo'lsa uzun bo'yidan ham o'ptirib ishlab beramiz. Buni ko'shnaqa bo'lgan. Razmir kattaligi uchun tepasini uzdan chiqarib berganmiz nalichkasini. O'rtacha nechi kunda tayyor bo'ladi, aka? Mashinani 1 oyga olaveramiz zakasini. 1 oy. 1 oy 35 ga shunaqa. Ana shunaqa gap. Zakasini olaveramiz, xudo xolasa. Akalar, Dubay 24-yilda internet portlayotgan darvozalardan bittasi. Dubay, haytek. Boshqacha, aka. Lekin hali bu ham ku boshqacha, lekin bu ham hit bo'ladi shekilli shu. Talab ikkitasiga ko'p hozir kunda. Ko'p. Bularni ham kvadratchi. Bularni endi hozir metrlarni tushuntiray hozir. Xo'p. 12 li shvellar ikkita stoka tagi. 1.8 li 2 qavat. Shumka. Shumka. 6 sm shumkasi bor ichida. Ana shunaqa ekan. Orqasi ham 1.8, apshipkasi 8. Orqasi ham 1.8. Ha, mana ular nerjavaga qilganmiz har doimgidek. Buni yini 5 metr, balalligi 4 metr, 20 kvadrat darvoza. Buxoroning Olatiga. Buxoroga boraman. Buxoroga 1 million 500 ming so'mdan kvadrat qilib yirtganmiz shu darvozani. Xo'p, akalar, 1 million 500 ming so'm. Dastavka, ustanovka hammasi ichida azizbek shu pul. Hozir shunda bundan qimmatroq yuradimi bu? Ha, endi bu 100 ming so'm qimmatroq. Hatto telefon qilsa, narxini kelishtirib beraylik. Nulida qilib beraverasiz-a? Ha. Xo'p, keyin buni boshqachasi ham bor-a? Okay, hozir mana bu ochog'icha ham tikki holatda ekan. Mana qaysi holatda ham chiqdi? Ha, mana qaysiga qo'yilgani ham bor. Endi kimdir ideya qilib chiqardi, kimdir o'shunaqasi to'g'ri ma'qul keldi. Nimaga? Mana unga qo'l yetmaydi-da, uzr, mana ko'rsib bola, yosh bolaga yetmaydi. Ana uzr ruchka bo'lsa, hamma katta kichik ishlataveradi. Ha, bemalol ochib nima qilib o'radi? Ishlatsa bo'laveradi, bemalol. Hozir qayerga o'rnaydi dedik, aka? Buxoro Olatiga. Buxoro Olatga borib o'rnaydi. 30 million so'mga olingan shuni zakir. O'sha narxi, akalar, 30 million so'mga tayyor bo'lgan darvoza. 1 kvadrati o'sha 1 million 500 ming so'mdan olingan. Olingan. 2 qavat 1.8 list ham. Shularga ham e'tibor berib qo'ysangiz, ha. O'z odamni solishtirishdi-da metrallarni. 1.3 ham yopsa bo'ladi. Oldiga 1.5 qilib, orqaga 1.3 apshib qilsa ham bo'ladi. Ramkalarni profilini 6 ga 4 qilib, mana chekkalarini 10 ga 5 profil shunaqa qilsa ham bo'ladi. Bu 12 li shvellar ku bu. Narxi tushaveradi xullas. Xullas. Bu eng oliysi. Bu endi qayerga o'rnaydi, aka bu? Bu oke qo'qonga zakaz bu. Aha. Qo'qonga zakaz bu. Okomlar zakaz berganlar 2 oydan oshiq bo'lgan. Xo'p. Pashta aka-ku ham bo'lib ketdi oke bilan. Har 3 kunda bir kelib ko'rib ketadilar. Ha. Onlayn ham ko'rmaydi, kelib ko'rib ketadi. Kelib ko'rib ketadi. Voy gap yo'q. Kelib ko'rib metrallar qanaqa ishlatdi deb ko'rib ketadilar shular. Juda ham ochig'ini aytganda Qo'qon bob darvoza bo'libdi-ku, ko'rayotganmi seni? Abdulbosta aka, buni kvadratini nechi bilan oldingiz? Azizbekxon, buni metrlarga keladigan bo'lsa 14 li shveller qo'yganmiz. Rossiyskiy 2 stoka tagiga. Listlarga keladigan bo'lsa 2 qavat 1.8 list. Mana chutr list bilan 3 qavati. Xo'p. Mana shuni bir o'zingiz ham urib ko'rsangiz bo'ladi. Bir qiziqishga urib ko'raylik, akalar. Oh, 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 oh.
qo'l o'rgani qoladi xolosda. Gap yo'q, zo'r. Men bu dizaynni o'zlar tanlab berishgan bo'lsa kerak. Dizaynni o'zlar tanlab, men tebe gullarni ham o'zlar chizmasini berdilar, mashina qil qiling dedilar. Aha. Har bir detal men kelitkalargacha o'zlar razmirlarni berdilar. 95 qiling dedilar, 95. Bo'ldi, buni o'zgartirilmagan. Birsa yarim sen kichkina ham bo'lib qolmagan. Oka o'zlari ham ustara shkillar. Ha, oka o'zlari juda hali bir nima desa bo'ladi. O'ylani ham o'shanga o'xshatib qurgan ekanlar didi bilan, o'shani hisobiga. Bularni ham proyektini o'zlari berganlar. Xullas, mana bu idelar ham oka o'zlaridan chiqqanmi? Bular o'zi bor. Boshqalar dorvozada rasm tashiganlar bo'lgan. Shuni ham Qo'qonda quyidirib kelingan. Bu temir emas, plastmasda bu. Hali mashinalarga 4 ta narsasi simala deydi. Shunaqa narsa ishlagan. Buni hali bekitdi, bir nima qiladigan joyi yo'q. Bu ham to'kilib sinib ketmasligi garantiya buni. Shu qotdimi bo'lib turaveradi bu. Turaveradi. Ha buni otib olsangiz ham sinmaydi, bu suyak qo'shqigan narsa bo'ladi. Bularning kvadrati nechi bilan bo'ladi? Endi buni kvadrati o'zi mana 10 ga 5 da 2 ga 1 stenkada bo'lgan. 10 ga 5 dan qilganmiz buni. Yo, turishdan bilib turibdi qimmatligi. Ha, ichlari 5 ga 5 2 ga 1 stenkada 3 qavatligi. 1 million 720 ming atrofida tushgan mana shu darvoza. 1 million 720 ming so'mlik darvoza. Orqasi qanaqa bo'lgan o'ke buni? Orqasi ideal bo'lgan. Oho, akalar bu orqasini qarang-a. Orqasini qarang-a. Shunda orqasi tekis bo'lib turib, mana bunaqa vibralar ham aylantirib berasiz. Vibraga qo'shimcha mana tiyagi ham bo'lib ketdi baba. Bonus bo'lib ketsiz kelanda ko'rasiz-ku. Manisi bonusga? Ha, bonusi bo'lmasiz-ku. Hozir ochsak bo'ladimi? Bemalol baqi, shuna bitta biri. Ha, bu tarafga. Ana xo'p. Joyda yana ham yengil qilib beriladi. Joyda yana ham yengil qilib beriladi. Akala ochib ko'raylik. Darvozani ko'rasiz-ku, mana shu qonati ham bir. Buni ham chiqib ora-ya? Bemalol sakrasangiz ham bo'ladi. Xullas. Yo, o'rnashi mahkam bo'lgan bo'lmaymi? Mana siz syomka qiling, men mana olib turay. Heshtim bo'lmadi, shveldim. Bu shvellari ham eng baqvatidan ishlatgan. 14li shveller, nariga 12 bo'lsa, bu 14li. Hop, pulini kelissa 16-18 ham qilib beraveramiz. Bu muammo yo'q. 16-18 ham qo'rsa bo'ladi. Ha, pulini kelissa bo'ldi kelendi bilan. Endi narxi ozgina cho'ntakka qo'shlar. Ha, ozgina ko'pga atmaydi, 3-400 ming aytadigan narsalar bular. 3-400 ming aytadi. Katta pul summaga atmaydi bular. Endi shunchalik darvoza qilgandan keyin akalar bo'lmaydi, ozgincha narsa qilsang ham, lekin okani didilarga qo'yil, oka. Bir umrli darvozani inshaalloh zakas qilib qo'yishdi. Bu endi 5-10 yillik kraskasini bitta sochib bo'lsa turaveradi go'nda. Ha, misol yopiq joy bo'lsa, kraska laklari mana shunda turaveradi. Ochiq quyoshga, quyosh tushsa, lak bezrayishi mumkin. 5-6 yillik bir bitta lak sepib turaveradi, bo'ldi. Biror million rasxat qilinmadi. Yo'q, kras qilinmadi. Lak qurilsa bo'ldi. Ha, lak sepishdan maqsad mana kraskani ushlab turib, lakda biz motivi qilmaymiz bu yerda. Klientlarga tavsiya beramiz, lakli qildirishingiz uchun. Qayda qildirsa. Mana uni kraskani lak ushlab turadi. Ha, u motivi lak bor, yo'q, yo'q deyiladi. U narsalar yo'q narsalar ular. Okey, mashinani keyinroq ko'rsataylik. Mashina darvoza jib boshqacha chiqibdi lekin. Hozir qayerga o'rnatiladi bu ostaga bu? Bu darvozamiz olmaliqqa bu. Olmaliqqa. Olmaliqqa. Yana bitta shoxona desa bo'laveradi, okey. Buni ham bitta bilib turibdi lekin, okey. Qo'qondan turmushga chiqqan ekanlar o'sha yerga. Opa. Ha, opa. Aha. Shuni zakaz qildilar, o'zimizni zimlalarimizni zakazlar, chiroyli qilib berasizlar, bo'ldi, xudo xolasi. Nespaga ham bizga zakazni berdilar. Lekin bu o'zi o'rnatish kerak edi, bir 20 kuncha oldi. Xo'p, qayerdir ketib qoldilar, endi keldilar, o'rnatib berindilar. Inshaalloh ertaga ustunopkasini boshlaymiz bu darvozalarni. Lekin opani dedilar yomon ekan. Okey, je boshqacha chiqibdi. Kraskani ham o'zlari tanlashdimi? Kraskani ham o'zlari tanladilar. O'zlari tanladilar. Kraska ham o'sha chokkoni, o'sha qoramtir kraska. Shikalandi. Hozir Abdulbosdagi kvadrat nechi bilan bo'ldi buni? Buni kvadrati 1 million 450 mingdan olganmiz. 1 million 450 ming so'mdan, demak 2 qavatli. Ha, okey bu. 2 qavatli. 2-chi qavat qanaqa bo'ladi deyishganlarga mana 2-chi qavat mana shu listlar. Shular mana gullar mana shu 2-chi qavatga hisoblanib ketaveradi. Mana ko'zi kichkina ko'zlarni ko'rasiz-ku. Hop. Mana shu 600 ming so'mlik gul ketgan. Mana shu 4 ta kichkina ko'zi. Ko'pkali bu gullar. Hazillashmaysizmi? 1 2 3 4 ta gul 600 ming. 4 ta gul 600 mingga qildirganman. Nima qimmat turadi, oka? Egilganini ko'rasiz-ku, mehnat bu. Qizdirib egadi bularni. Mana gullarni. Hop. Bu oddiy narsa emas-da bu. O'zidan chiqarganman. Ha, cho'g'di, qizdirib. Cho'g'di, ha. Akalar. Kofka gül deydi aşkın. Çünkü aynı solu bu ise komentarda yazık vetesinde oltı bana şey gül. Törtte. Törtte bana şey gül, oltı izmi isim. Oltı izmi isim kullar yani. Bana elini hem ideye kıvardım, ben uzun. Burt pro çıksın dedi. Resim taşı geldi bana
yotuğu nimeydi? Çutturlis kub qo'ygan. Men mahallan ha bozor chiqib idea qildirib, chotkilab qo'ydim. Rasm tashladi, yo'qdi o'zlarga. Boshqa sepkil o'rnatib ketindilar. Yo'q. Bularni ham issiq metrli kela olmasa, ikkita stok tagi 12 li shvelli. 8 ga 4 ramkalar, ichlari 6 ga 4. 1.8 li chotkilis. Bu ham o'sha manalar falga solingan 2 qavat bo'lgan. 3 qavat qilingan bo'lsa 1.650.000 dan, 2 qavatligi 1.400.000. Orqasini shunda tekis ham qilib berasiz. Ha. 1.650.000 dan bo'lsa tekis bo'ladi orqasi. Xullas, akala gapimni. Bitta tankani olib kelib turib, bitta otsangni tosh chiqib ketsa, lekin doroza qimillamaydi. Doroza ko'rsiz-ku o'zi. Lekin go'zal chiqdi. Puliga yarash hammasi ham, bular ozroq ham qilsa bo'ladi, qimmatroq ham qilsa bo'ladi. Endi orzorog'iga garantiya yo'q. Garantiya yo'q, endi uzum tavsiya beramiz. Qalinroq metrali qilishgan yaxshi. Ertaga bizda ham yuzimiz yorug' bo'ladi, to'g'risi gapda. Xo'p, bunisi Abdulbostoga qayga undan? Bu Sirdaryoga. Sirdaryo. Sirdaryoga Dilshod aka degan okamizga. Okaning uylari shunaqa katta ekanmi? Ha. O'zlarining o'z joylarida yog'ochli darvozalari bor. Uni ustanovkaga borgan paytimda olib tashaymiz. Xo'p, iniga 5.40, balandligi 3.85. Xo'p. 5.40'a 3.85 darvoza. Bu ham ikki qavatli bu ham. Ikki qavatli ham ko'rsiz-ku. Ikki qavatli ham boshqachasi. Mana bu yer yong'oq fasoni. Yer yong'oq fasoni, ha. Mana shu yerdan 1.8 list orqasida mana 1.8 list. Mana o'sha shirshavi listi 0.9 chiqadi bular. Orasida falgasi bor. Bularni metrli keladigan bo'lsa 10 li shveldir, ikkita stokdagi rossiyskiy. Ramkalar 8 ga 4. Lisla 1.8 chotirlis. Bularni 1 kvadrat metri 1.250.000 so'mdan. 1.250.000 so'mdan. Mana shu turishi 26 millionga olganmiz. O'ta katta darvoza. Katta darvoza bu. Nimaga qimmat degan deyishganligi? Kvadratga tushsa chiqib kelaveradi o'zi. Iloji bo'lsa sal uzoqroqdan ko'ring-da, akalar, o'zingizni baho berasizlar. Yonidagi bilan solishtirsangiz boshqacha. Xo'p. Endi mana bu joyda akalar gitara fason deyladi. Mana 2016dan beri trendda turadigan pianino fason deymiz endi o'zimiz tilda. Bularni ham ikkita stokdagi 10 li shvelli rossiyskiy, listli 2 qavat 1.8. Hozir mana urug'ini qo'yib qo'yganmiz bu yerga. Ha, urug' mana bu yog'ini ko'rsatdi o'zi mana nolini tikkanligini. Ha, men sizlarga yaqinlashib, men nuqul ko'rsatib beraman. Buni nimaga degan savolga javob, azizxon, bularni hammasini mehnat qilib tiklaganmiz. Biz mana Ramazon kuni turamiz, 2 kun mehnat qilindi. Nimaga? Kechgacha ishlab bo'lmaydi. Pishingacha ishlab tiklandi. Nimaga? Shu obunachilarga ilinali edi bu. Gapi yo'q. Xullas, akalar shunaqa darvoza borliklarni sizlar ko'rib his qilsangiz, yoqtirsangiz degan maqsadda uylan darvozalar. Buni narxini aytmayman, sizga 2 qavatligi 1.100.000 so'm, 1 qavatligi 1.000.000 so'mdan. 1 qavatligi 1.000.000 so'm. Bu ham Andijonga Bayliqchiga. 1 qavatligi qanaqa bo'ladi? Bir qavatligi mana shu bo'rtib chiqqan joylari kirgan bo'ladi orqasidan. Aha. Hozir bu tekis holatda turibdi. Shu Andijon Baliqchi go'ni. Tepasini lazer ham qo'rganmiz. Ha, tepasini endi lazer qilganmiz, shu gul figura berish uchun qilganmiz. Kimdirga ochiq ham qilib beraveramiz tepasini. Yopiq ham qilib beraveramiz. Squashni, xo'p, narx o'zgarmaydi. Narxida farqi yo'q. Xo'p. Bu ham o'sha O'zbekiston bo'la 1.100.000 dan 2 qavatli ketaveradi. Hammasi mana aytilgan summaning ichida dastavka ustunib keladi. Hammasi? Ha. Shunaqdir. Mana u Xorazmga zakaz. Xorazm, akalar. Ko'pchilik ikkilanadi, asmo. Xorazmdan tur zakaz qilsak boradimi? Boradi, o'kin ichki kunda boradi. Xo'p, hozir mana shuni zakazni olganimizga 40 kundan o'tdi, bir mikstadan javob yo'q. Endi o'rnatamiz buni. Nimaga desangiz, hozir baqdi, ya'ni Xorazmga chiqitganlar bor. Okani o'zidan ruxsat so'radim. Oka, lekin chiqarib yuboraman desam, uka 15 kun 20 kun mana shu hayitgacha qo'yib ketsangiz bo'ladi dedi. Hayitgacha vaqtimiz bor inshaalloh. Xudo xohlasa o'rnatamiz. Manalarda gullari bor, buni mo'shda joy g'ullab qo'yishini hisobiga buni qo'ymaganmiz. Joyda qo'yib beriladi. Bu ham o'sha 3 qavatli variant. Tepsa ham bo'laveradi endi. Klient. Klient egasi xafa bo'lib qoladi. Qarang, 3 qavatligini nechta pulingiz? 1.600.000 so'mdan. 1.600.000. Xorazmgacha ketaveradi u. Achini pul ichida o'rnatib beramiz. Dastavka ustunib keladi. Dastavkasi bespilatnik bo'ladi. Mana gullarga ham e'tibor bering, tunka gul emas, azizxon. Bular har biri kofka gullan bo'lgan bular. Bu ham o'sha falon pullikdan, a? Ha, hozir mashinga hozir gapirsam, misol odamlar ko'rib ishonmasligi mumkin. Mashinalar o'zalarga 1.7-8 ming gul ketadi. Bu yerlarga, mana shu nimalarga.
Ana xolos. Agar mana shu oddiy ko'rib turgan gullaringni o'zi 8 ming 1 millionga yaqin. Shunaqa kattaroq bo'lsa shu 1 milliongacha bo'ladi bular. O'zi razmiridan ham bilsa bo'ladi, Xorazmgaligini. Kichkina razmir bo'ladi bular. O'sha nega o'kashdim oladiligi? Ko'pincha kichkina bo'ladi. Hech bir katta ko'rganimiz yo'q. Bularda promo o'yga kirib ketiladi ko'p joyda. Dorozdan kirib o'kiriladi. Shunga shunaqa qildirishadi ko'plari. Endi ba'zilar garajini ham addani qilganlar bor. Kimdirlar o'yga promo kirib ketishadi ham. Shunaqa. Odat shunaqa bo'lishi kerak. Bular ham o'sha ikkita stok tagi 12 li restis kishivellar, ramkalar 8 ga 4, 2 qavat 1.8 li cho'tirli ishlagan. Mana mana shu restis kishivellar bo'ladi. Xo'p, bu temir 9 metrli kishivellar. Hozir mashinadan 50-60 metr kishivellar bor. Hozir okey, qarang, mana shu rossiyskilarni topishda qiynalmaysizlar. Yo'q, ozgina qiyin bo'ladi. Chiroylisini topish qiyin bo'ladi. Xunugi serob. Ha, xunugi serob. Chiroylisini topib ishlatish sal muammo-yu. Endi biz bozorda qanaqa ko'p nima qilib turamiz-ku? Sraz kill deysiz, tushiraveramiz deymiz. 100 metr, 200 metr sraz tushiraverishadi. Xullas, bularni kvadrat nechta bilan olinadi, okey? Buni 1 metrini 125 mingdan olishadi. Akalar, metrini 125 ming so'mdan olinadi, shuni. Gap yo'q. Xo'p, bu yerda ish jarayonlari ham bor. Mani ham okey, Samarqand fasonisi kerak-a? Yo'q, bu o'z Namangan fasonimizni nalichkasi. Ha, nalichkasi. Namangan ganmi yoki? Qashqadaryoga bu. Qashqadaryoga. Qashqadaryoga. Xo'p. Mani metrallarimiz 6 ga 4, 8 ga 4, qaras qora metrall. Mani 3 ga 2 ligi zazorlarni yopish uchun ishlatamiz bular. Oho. Xullas, atxotdan normalni chiqarganda, okey? Ha, atxotlar misol mani metallar bular. Hali qiyqimdan dorozi qilargan deyishmasmi? Bular metallon bular. Bular hammasi metallon tashalgan narsalar. İşleş kerak bo'lib qolsa ishlatamiz. Mana ular endi tashavvur bo'lmaydi, sirob bo'lib qoladi. Qanaqadir joyga egib turib ishlatadigan bo'lsa ishlatin. Lekin mana ularda ular ishlatilmaydi. Mana joyga ishlatadigan yeri bo'ladi. Mana endi Haytek turibdi mana orqalarda. Buxoroga, mana u ham Haytek Samarqand, Ishtixonga. Samarqand, Ishtixon. Bunisi qanaqa fason? Samarqandmi? Bu Samarqand fason Qashqadaryoga. Qashqadaryo. Bemalol mana ustida sakrasa ham bo'ladi. Ha, mana o'zi kish turibmiz-ku, qimillatgan yo'q dorovda. Lekin o'g'il tana olish kerak O'zbekistonni polni Namangan darvozalar ta'minlaydi. Shunaqa. Xo'p. Mana edi bulutgani bor Samarqand fasonni. Yana. Hozir mana o'si issiq chiqdi bunisi. Mana edi suvarka dedi. Bunisi bitib chiqdi. Ha, choklarni ham bitta ko'rib o'ringlar-cha, akalar. Ma'qulmi? Boshqacha. Bez kraska holatda endi bo'lasiz. Hozir ramka holatda qayerga o'rnaydi, okey bu? Bunun biz Navoiyning zakasi bu. Navoiyga. Navoiy. Daji Navoiyga ham zakasi bor, akalar. Navoiyga ham bor, qonotlarni o'z ko'rsatamiz. Xo'p, gap yo'q. Mana orqalarni ko'rsatib qo'yaman hali. Olmaliqqa degan darvoza. Ha, Olmaliqqa degan darvozamiz. Orqasi. Agar buni 3 qavat qilib o'rsangiz, mana shu tekis bo'ladi, akalar. Tekis bo'ladi. Mana u Sirdaryoniki, 2 qavatligi. Ha, Sirdaryoniki. Mashinani bitta ochib ko'rsatasiz. Katta darvoza, ana uchiladi deganlarga. Bemalol. Hoppa. Shomolni qaranglar. Shomol qattiq bo'ladi. Shomol ozincha qattiq. Oshiq mashiq ham Chotkistondan-da, o'z ko'rasiz, 3 talik qilingan. Hozir 3 tadan qo'yganmiz, aka. Oshiq mashiqdan bitta olib keling, Avasxon. Nima uchun 3 ta? Darvoza katta. Ha, nagruzka tushadi-a? Endi nagruz 2 ta ham shoyada aslida. Hozir odamlar 3 ta qilib bering deyshtdi. Nimaga? Uzilib ketadi deysha. Bo'ladi ham 3 ta qilib beraman. Aslida 2 ta ushaydi. Lekin narxiga ta'siri yo'qmi? Narxigami? Yo'q, daxli yo'q. 4 ta deysiz, 4 ta ham qo'yib yuboradi. 4 ta ham qo'yib yuboradi. Ha, farqi yo'q. Xullas, akalar, narxi. Bu katta sexku nimaga? Sexdan olishdan maqsad u mayda juda mayishlarga nimalarga pul qo'shilmaydi, azizxon. Arzimaganligi 100 ming 200 mingga qaralmaydi bu. Hozir oshiq mashiq olib keldilar, mana ko'rsataman. Endi akalar, mamunni ko'rmay qo'yamiz u. Abdulboz aka, bunisi qayerga? Bu Uchqo'rg'on zakasi bu. Hozir qonatini ham ko'rsataman. Xo'p, Namangan Uchqo'rg'on. Soqqasi bor ichida. Soqqalik. Bu pochimlilik-a, oke? Yo'q, soqqalik bu. Soqqalik. Pechimlilik mana yetdi bo'ladi, pechimlisi. Bu pechimlikdan ko'ra mana soqqalik yaxshi. Soqqa aylanib, yengil aylanaveradi. Ha, xizmati ham yaxshi. Xizmati vobshe zo'r bular. 36-ligi bu, 40-lik, 36-lik qo'yaramiz. O'g'ir, yengiliga qarab. Biz mashinaga 36-likdan 3 ta qo'yganmiz. 36-likdan kelib 3 ta qo'yib yuborilgan. Kelitga addenni o'z ustimga tegib qolarga ochib ko'rsatay desam. Gapiroq. Jasadni ko'rasizlar, akalar. Kirib olaylik, Azizxon, mag'dan. Xo'p, xullas. Mana Samarqand fasonini Azizxon bez kraska holat. Tanlov juda ham ko'p. Viber.
Kesene eğer, bana sihirlere kesene katalogu bol, akide katalogu uçuvan bir çaysa kıl kursene böyle. Bu Kokon'a zakar. Kokon? Bana Novoy'a da gelin miki? Ooo. Bunun su Novoy'a var o neyde? Novoy'a. Ha bana üç korvan'a dedim ki. Hop. Bunun el işe stik getiriptü, şunu. Böyle lazerli bir çıkardı o SSN'i. Haa, üstü lazerli. Zakes köpeyip gitti bunu ya. Ben öyle de bunu kuşum için Nerjebekan birinde kaldı. Nerjebekan kılıyoruz. Ha yolları içlerine Nerjebekan mı öyle? Nerjebekan, bana manından kılıyoruz da bana Nerjebekan. Hop. Bana Nerjebekan, demek ki bu kuş sampulliyisi, kımmaçı gidiyorsa bana at kotup gidiyor değil mi? Kesilip kesilip at kot çıkıp gidiyor. Bu bir madde işlegenden ki kaç işleme? Ha bu şimdi kaç işledi bu? Kaç işleme indi? At kotup gidiyor. Topa topa. Maşeler gibi şu kuyuladı. Bana kaç kadar yok degenim mi? Zakesi bu. O ne? Nelişkesini korsattı. Kaç kadar yok. Kaç kadar yok. Namanga fasonumuzu kaç kadar yok önledim. Sulakolas. Onu orkası da Surhan Dalyan'ı kütürüptü. Bana pancarayı ne yapıyoruz? Pancarayı? Ha, olmalı gibi. Üçte pancarayı yapıyoruz burada. Aa, ne kadar? Glukona gel mi bu indi? Yok, devorga. Arkeli. Devorga, arkeli mi çıkarsın bir orası? Ha. Torbi çam, dümalı oğlu mu? Farkı yok, arka mı? Farkı yok ha. Bunu şimdi kvadratı buladın bir yer mi yok ki? Bunu dona bak yapmışız. Bunu şimdi kvadratı çıkmadı. Kvadratı yemedi. Maşını bir donasını 600 bin lira okamız. Donası 600 bin lira. 600 bin lira. Ama şimdi peki ya. Kimge kızık olsa ez ve bedel, özde de resim olsa, boşluk olsa, taşlasa. Sol, bedel, bizde yokları böyle donu olsa. Benim ol, kıveriyemiz. Bana kelet geleneğim kılayımız. Xo'p, xullas akalar sizlarga qaysi fason yoqqan bo'lsa, bitta screenshot olinglar, yoki internetdan ko'rib qolsanglar ham tashina o'kiga cho'tkilab o'chqatib berishadi, xudo xolasi. Bemalol, xudo xolasi. Endi pastlarni o'g'unachilarga o'kib baribir yo'llar qilib berasiz. Inshaalloh o'zi hammalarga o'tib berdikanman. Xudo xolasi hammalarga. Ha, mashina hammasiga o'tib berganman. Obunachilar sizlarga qo'ng'iroq qilib, xotirjam zakaz qilishingiz mumkin. O'kalar bir kunlik inson emas, chunki bu hunar. Hunar hech qachon o'lmaydi, akalar. Bemo aloqaga chiqsangiz, xolisa chiroyli naqta qilib beraveradi. Adilboz aka, ma'lumotlar uchun rahmat, charchamang. Obunachilar charchamani, salomat bo'ling, sog' bo'linglar.